Bir muqaddas dargoh, u biz uchun mustahkam ustun. Balki buni sezmaymiz nogoh, unda bo'lar baxtimiz butun. Oilada bo'lar mujassam shodlik, quvonch va cheksiz orzu. Yaxshilikka to'ladi olam, chetlab o'tar dilingni qayg'u. Oila muqaddas, muqaddas, qadriga yetaylik har nafas. Oila muqaddas, muqaddas, baxtli oilaga qilarlar havas. Oila muqaddas, muqaddas, qadriga yetaylik har nafas. Oila muqaddas, muqaddas, baxtli oilaga.